Buxoro viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasida aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish borasida olib borilayotgan tadbirlar mavzusida matbuot anjumani tashkil etildi. Matbuot anjumanida viloyat favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar, amu Buxoro irrigatsiya tizimlari, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish, sog'liqni saqlash, sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmalari, dezinfeksiya stansiyasi, oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalari rahbarlari, ommaviy axborot vositalari xodimlari va blogerlar ishtirok etdi. Matbuot anjumani 2023 yilda viloyat hududiga kirib kelishi xavfi yuqori bo'lgan toshqin suvlarini betalofot o'tkazib yuborish, o'ta xavfli yuqumli kasalliklar tarqalishining oldini olish hamda cho'milish mavsumida fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan amaliy tadbirlar muhokamasiga bag'ishlandi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida aholi va hududlarni favqulodda hodisalardan muhofaza qilish bo'yicha olib borilayotgan ishlar xususida so'z yuritilgan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Uni boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik O'tkir Mamatov kirish so'zi bilan ochdi. Anjumanda joriy 2023 yilda viloyat hududiga kirib kelish xavfi bo'lgan toshqin suvlarini betalafot o'tkazib yuborish, o'ta xavfli yuqumli kasalliklar tarqalishining oldini olish, yozgi cho'milish mavsumida fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan bir qator chora-tadbirlar xususida atroflicha fikr almashildi. Jumladan, G'ijduvon va Qorobozor tumanlarida tashkil etilgan Shaftoli va Sheyx gidropostlari toshqin suvlari xavfini kamaytirish va uni bartaraf etishda muhim o'rin tutadi. Gidropostlarning asosiy vazifasi suv sathini nazorat qilish, sodir etilishi mumkin bo'lgan tabiiy xavf-xatarlardan mahalliy hokimlik idoralari va viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasini o'z vaqtida xabardor etishdan iboratdir. Mana bugun navbatdagi matbuot anjumanimiz o'tkazildi. Unda asosan 3 mavzuda o'tkazildi. Birinchi mavzumiz o'ta yuqumli kasalliklar bo'yicha o'sha aholini favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish. Ikkinchi mavzumiz esa o'sha cho'milishda xavfsizlik talablari va 3-chi mavzumiz esa o'sha sel suv toshqini davomida aholini qanday evakuatsiya qilish borasida o'sha ma'lumotlar berib o'tildi. Unda asosan jurnalist va blogerlar tomonidan savol-javob tariqasida o'tkazildi. Asosiy mavzumiz davomida mana shu cho'milishda xavfsizlik talablari bo'yicha fuqarolarimizni qayta darsda ogohlantirish hamda mumkin bo'lmagan taqiqlangan joylarda cho'milmasligi borasida mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali keng yoritilish bo'yicha ham fikr va mulohazalar yuritildi. Shuningdek, ommaviy axborot vositalari jurnalist va blogerlar bilan ularni qiziqtirgan savollarga javoblar tarqasi qaytarildi. Matbuot anjumanida viloyat sog'liqni saqlash, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish, sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi boshqarmalari bilan hamkorlikda bir qator o'ta xavfli yuqumli kasalliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan profilaktik chora-tadbirlar va ularning natijadorligi bo'yicha ham jurnalist va blogerlarga tegishli ma'lumotlar berildi.